Boplab ketibdilar-da, разведка lari, Serik. E? Olib ketib qo'ydilar. O'chaqlar mana. Bu, короче, nima? Samovar suv qaynaydi faqat. Bu yerda shashlik pishadi, bu yerda qozon bo'ladi. Necha litrli qozon? 50 litrli bormi? 80 ta. 80 talik. Buchi? 70, 60 shunaqa. Bu yer haligi, bu yer nima edi? Рабочий стол. Bu рабочий stol. O chekada раковина bo'ladi, mana yerda bu yer ham рабочий stol emas shunaqa. Va gaz ham bo'ladi bu yerda, короче. O'ta kuchli bo'ladi. Xudo xohlasa, bitganini чётко qilib yana boshqatdan video qilib beraman. Akalarimiz shunaqa o'choq, летний кухня lar qilaveradi. Xizmatlar bo'lsa, pastli nomerlarga qilaverasizlar.